Hech kimsa tanlamas ota onani. U kimdan tug'ilsa, shudur onasi, uni kim yaratsa, shudur otasi. Qay kunga duch kelsa shu zamonasi. Yangilash mumkindirlik zamonani. Ota-yu onani aslo hech qachon. U mangu hukmdir umring tongidan. Ehtimol 100 karra o'zgarsa jahon, u aslo o'zgarmas yana yangidan. Bulardan nolima, gunohdir. Hatto ta'na tosh ham otmoqlik bekor. Mard bo'lsang, sen o'zing bo'lganda ota, ularni gunohin qilmagin takror. Shundayam nolima, shu ota onang qonidir qalbingda jo'sh urib turgan. Ulardir yagona aziz parvonang, ulardir sen uchun o't suvga kirgan. Ularni mana oq sochli boshlariga boq. Yuz ko'zini qoplagan ajinin sana. Ko'zoynak taqmasdi avvallar bundoq. Tik qaddi bukchayib qolyapti. Mana. Molu davlatni topgaysan, ota onang topilmaydi.